Gap bor. Robbuna yu'awwiz kulli shay deydi. Xudo bir narsa bersa, bir narsani evaziga beradi. Tekinga bermaydi. Tushundingizmi? Qur'onni berib, nimadandir kechishingiz kerak. Ham ish bo'lsin, ham dam bo'lsin, ham gap-gashda, ham ulfatchilik, ham qandosh urug' aloqasi, hamma yo'q tevarak to'kish, to'larda bekarchilik o'tirib, patoda 3 kun pashaqo'rib o'tirib, keyin hofiz bo'lmoqchimisiz? Bo'lmaydi. Kechasiz shu aloqalar. Al-alaiqu awaiq. Ulamolar qoidasi. Aloqalar to'siqlardir. Odamlar bilan bo'lgan aloqa. Ulfatingiz yaxshimisan do'stim? Judaymisan? Hayr. Quyosh chiqyaptimi? Quyosh chiqyapti bizda. Yomg'ir kecha yoqqan. Bizda svet o'chib qoldi. Bizda ham gaz yo'q. Nima qilsak ekan hayronman. Ko'mir bormi? Oz qoldi. Kerak emas gaplar shu gaplar. Shuni o'rniga qo'ying.